Videoni bugun boshqacha joylaymiz, o'rtoqlar, chunki manga montajchi kerak. YouTube'ga 20 minutlik montaj qiladigan professional odamlar bo'lsa, Gosh Murikka aloqa chiqinglar. Gosh Murik 3 ga hamkorlikda ishlaymiz. Undan tashqari UC servisimda hammanglarni ishga olaman. Men bu pastdagi reklamachini ko'rib tursanglar, diqqat bilan tushunib olasizlar nima demoqchiligimni. Pekinga har kuni efirda Меткий стрелок, мастер оружия, patsifist titulini olamiz. Faqatgina obunachilarim uchun, mana shu menga obuna bo'lib kuzatganlar uchun. Videorolik boshida nimaga bu narsani aytyapman, o'rtoqlar? Sizlar ham obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani hozir yoqib qo'yinglar. Biz har kuni ertalab, обед da, kechki payt sizlar uyg'oq paytingizda efir yoqamiz va tekinga QR kod skaner qilib bersanglar, biz kirib obunachilarimiz bilan birgalikda eng qiyin titullarni bittada olib beramiz. Demak, hammanglarga assalomu alaykum, o'rtoqlar, sizlar bilan Go'ash Nurik. Bugungi videoroligimizda 102 mingga UZB nomerdan PPga open case deb qachon aytamiz, o'rtoqlar? Qachon? Mana shu UC'larni sizlar xarid qilib tursanglar, xudo xohlasa biz ham UZB nomerdan PPga donatini boshlab yuboramiz. Biz ham qilsak bo'ladi, там har xil qimorlarni reklama qilib, lekin bilasizlar, bolalar, kerak emas unaqa harom ishlar. Undan ko'ra лучше mana shunaqa UC'lar kerak bo'lganda или PP kerak bo'lganda aloqa chiqib tursanglar, ulardan ortayotgan foydani man hammasini UZBga tiqib 300 TL, 500 TL mifikka sizlar bilan birgalikda olamiz. Donatlarni ham boshlaymiz bundan buyog'iga. Xo'p, o'rtoqlar, akkauntimizda 102 ming UC bor. 102 ming UC bor. Biza bunga mana buni ochishimiz kerak. Ya'ni transformerlarni, o'rtoqlar. Buni, o'rtoqlar, ko'p gapirib o'tirmasdan videoni boshladik. Birinchi qani ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi. Qani boshladik. Без пропуск. Qo'yib turamiz. Давай. Ну mayli, birinchisida oqib olaysin. Birinchisi oqqani foyda. Birinchisida oqqani foyda. Yaxshi, 60 UC'dan oqqaning foyda, lekin oxirida tepa-tepaga chiqadi desak yaxshi bo'ladi. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi oqdi. Yana 2 plus yaxshi. Mana уже birdan 3 ga easy. Birdan 3 ga easy. Bosib turamiz. Давай 5 ga saqlab qoling. Qizil. Qizil. Mayli, 500 UC lik unaqa не важно. 500 UC lik bizga unaqa ja anaqa bermaydi. Ham 5 mingliklarda yomon qiynaydi odamni, boru. Yaxshi, yana 1000 UC ketdi. 2 plusga bitta otib yubora qolingchi. Bitta 2 plus. Ну, 1. Bo'ladi. Yomon emas. Yomon emas. 1100 ekan. Har bitta прокрут 1100 dan 2 marta ketsam 3100 bo'lar ekan agar. Birinchisi отказ. Ikkinchisi ham отказ. Lazim ketib qolibdi. O'rtoqlar, uchinchisi 1 plus. Endi 2500 ekan. Yo-ma-yo. Bitta, uchtasiga 7500 ketar ekan. Uchtasiga hisob kitob qilinglar. O'rtoqlar, kimda kim ochmoqchi bo'lsa, Nurikisiga aloqa chiqinglar. Bugun bonus bitta tugar ekan, o'rtoqlar. Ya'ni, блин, 2500 minus ketdi. Bitta minus. Ikkinchisi. Va nihoyat 7 ga o'tildi. 2 plus. Tez получить qilamiz buni. Получить. Yaxshi. Xo'p, shunda hozir necha UC'ga ketdi? 10 ming UC'ga bitta biza transformer oldik, o'rtoqlar. 10 ming UC'ga omadimiz kelib. Ko'pchilik so'rashi mumkin, qanchaga tushishi mumkin deb. Mana hozir video davomida ko'rasizlar. Bitta общий anaqa qanchaga tushadi. Yaxshi, 1. Давай. Ну, bu ham qizardi. Mayli, bu aytyapman, boshida qizargani bizga foydali, lekin mana bu 5-6 larda ikkita ikkita yurib bersa, bu реальный kayf, o'rtoqlar. Ishonaveringlar. Ketdi. Oqdi. Endi bitta ikkiga o'tib bersangiz yaxshi bo'lardi-da. Qani bismillahirrohmanirrohim. 1 plus, ну bo'ladi. 500 UC'ga. Xo'sh, 1 plus. Yaxshi. Bitta kirib chiqamiz. Ming UC'ga. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Xudo, o'zing sharmanda qilma. Yo Alloh, o'zing sharmanda qilma. Yo Alloh. Voy, qizargandan. Mayli. Mayli, 1100 yillarda bilinmadi. 2,5 mingligida qizarmasa yomoni. Ё-моё. Ну, bir plyus. Хорошо. Хорошо. Endi eng qiynaydigan joylari. Sip turamizda. Voy, блин, 2,5 ming UC'ya 7,5 ming ketadi agar, voy. Ketdi уже 7,5 ming. Бля, bu yomon qiynadi. 5800 ekan. Birga o'tib ber birinchisidan, iltimos lekin. Блин. 5000, oy, 50 dollardan oshiq pul ketdi-ya. Bermas. Voy, yuragim. Voy, bo'ldi, olindi-ya. Lekin bola yomon qiynadi, bori bu ikkinchisi. Подари мне лимонад. Garantiyani olib olishim kerak edi, o'rtoqlar. Garantiyani birinchi olib olaydi. Uchinchi. To'rtinchi. Garantlarni ham olib qo'ydik. Xo'sh, ikkita monetamiz bor. Anim bilan 3 ta bo'ladi. Да, bizada 3 ta moshin bor hozir. 3 ta moshinni olib qo'ydik. Endi, o'rtoqlar, akkaunt egalari 50 ming usiga 4 ta moshin chiqazish kerak deganlar, 13 ming usiga ko'ramiz, bitta moshin ola olamizmi, ola olmaymizmi? Buni Nurik UC'ni omadlari bilan birgalikda ko'ramiz. Yaxshi. Bir plyus. Ketdi. Уже minus. Ikkita minus. Uchinchisi ham minus bo'lganda. Bir. Ikki. Uch. 63 ming akkauntimizda UC bordi. Бля, UC bosilib ketdi-yu. Men buni olib qo'ying, bosilganga yarasha. Material. Moneta. O, kristal ikkita. Material ikki. Olib qo'ysak. Краска и kristal ikki. Yaxshi. Transformerlar. Ya'ni bismillahir rohmanir rohim. 500 UC. Ya'ni bir 2x ga uchamiz. Yaxshi, 1x уже bor. Нормально, нормально. 1000 UC ga. Bismillahir rohmanir rohim. Yo Alloh. Qani ikkinchi mingtalik. Yana bitta ketdi. Блин. Давай bitta 2x. 1x. Ну mayli. Без пропуск. Bismillahir rohmanir rohim. Qani bitta 2x. Jonim! Yaxshi. Yaxshi. Кстати, 7100 ga tushdi hozir. 7100 ga bitta moneta oldi. Ё-моё. 7100 ga o'ylab ko'ringlar, o'rtoqlar. 7100 ga hozir bizada 102 ming bo'lsa, 146 ming UC ga почти 4 ta mashinani oldik, o'rtoqlar. Bu Nurik UC'ni omadi, o'rtoqlar. Ko'rishinglar mumkin. Просто идеальный bo'ldi. Просто идеальный. Ana endi, o'rtoqlar, yangi kelgan ultimate'ni ham ochishimiz kerak. 0 UC ekan birinchisiga. 0 UC ga ochamiz, ketdi. Birinchi o'ntalik. Самоцветка yo'q. Ikkinchi o'ntalik. Ya'ni 10 UC ga. Давай. Блин. Пропуск siz. Ketdi, qani. Yaxshi, bitta o хаешка. Bitta самоцветка bilan хаешка olindi. Ketdi. Хаешка yana. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Молота. O, bitta material qo'shimchasiga. Ну, давай, endi bera qoling. Ну, narsa yo'q ekan. Nima edi bu? Vektor taktikani qo'yib olmasam bo'lmaydi. Vektorni qo'yib olmasak bo'lmaydi, o'rtoqlar. Xo'sh, bu yog'iga nimani ushlatsak bo'ladi? Пулик ushatib qo'yaylik. Давай, без skin qilib, пулик larni quroli bilan ochamiz, o'rtoqlar. Tojlar bilan. Ketdi. Shu joyiga bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin, o'rtoqlar. Va kommentariyaga ham ID'larni yozib ketaylik, ikkita RP qo'yilgan, jigarlar. Bismillahirrohmanirrohim. O, самоцветка, yaxshi. 6 ta общий самоцветка miz bo'pti. Bizga, adashmasam, 14 tacha kerak. Full qilishimiz uchun. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Internetimiz qotib qoldimi? Ну, bo'ladi, yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim. Obunachilarim nomidan ketdi mana yana bitta 10 talik. Nima beradi, qani? Qayerga bitdi? Like bosganlar uchun bu 10 talik. Ну, легендарка nimadir berdi. Endi nima edi bu? Tekshiraylik. Ha, mana bu turgan ekan, bo'ldi. Endi like bosganlar uchun bu ham. Xo'sh, sanab olaylik. 9, 9, 6 da 10, 16 ta kerak ekan bizga. Ketdi. Endi obuna bo'lganlar nomidan bosamiz. Qani obunachilarimiz nomidan? Berdilar. Bitta ochib qo'yaylik, garantor qo'yamiz. Я-то умный. Bitta 10 talik. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi. Yomon emas. Bizada 8 ta bo'pti. Akkauntimizda 48 ming UC bor. Endi aytaymi, qancha UC ishlatdi? Hop, 56 bo'lsa, 8 ming UC ishlatamiz, o'rtoqlar, biz 8 ta самоцветка olamiz. Yomon emas, a? Ultimate ham shansini ko'tarib qo'yibdi lekin. Transformerlar. Mana, ochib qo'ydi. Cho'tkacha bermayapti, o'rtoqlar, bu. Qo'ydi. Bitta mumiyani 10 10 tadan aylantirib yuboraydi. Давай, mumiya berib yubora qol. Mumiya yo'q edi akkauntda. Bitta пропуск bilan. Bo'ldi, qochamiz dedi. Transformer olib qo'y, akkauntdagilar olib qo'y degandilar. Qayerda turibdi shu? Kelinglar, shuni olib qo'ying, transformer olamiz degandilar akkauntdagilar. Chunki мифик yig'anlar. Olishimiz shart. Hop, yaxshi. Давай. Ketdi. Hop, мифик озвучка, Optimus'un озвучка si. Xo'p, 1600 ekan, ебать. 2175, voy бля. 2100 shu narsani ololman, o'rtoqlar. 2800 ga мифик oldim. Qiz bolasi chiroyli ekan lekin. 3300 ga yana bitta мифик olamiz, o'rtoqlar. Megatron. Megatron. Yaxshi. Akkaunt 33 ming UC qoldi, o'rtoqlar. Transform bilan qayerga kirib ketdi? Bu nima qotyapti? Qayerda? Bilaman, kirib ketib qoldi. Xo'sh. Boshladik. Obunachilarim nomidan nima beradi? Uchiga nimadir berdi. O'zimni nomimdan. Nomingga ham dedi. Negativlarim. Xo'p. Qani, negativlar nomidan. O, negativchilar. Молодец. Yaxshi. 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 Mana bu yangi anaqaga ham прокачка beribdi-da, блядь. Buni ikkinchisini ko'rmanmiz, o'rtoqlar. 45. Xo'p, ana endi bizaga mumiya срочно важно. Mumiya kerak. Bizaga mumiya ochishimiz kerak. Undan oldin 30 nech pul ham sarflab mumiyani ocha olmagandik, o'rtoqlar. 30 nech pul ham sarflab. Xo'sh. Qayerga ketib qoldi bu? Qoch. Mumiya qani? Hatto mana bu Megatron yomon turibdi-a. Hamon qilib qo'yibdi. Ana endi mumiyoga navbat, o'rtoqlar. Mumiyoni ochishda kelishib olaylik. Bitta mani nomimdan ochiladi, bitta sizlar nominglardan ochiladi. Agar kimni nomidan tushsa, agar sizlar nominglardan tushsa, men ikkita RP beraman obunachilarimga. Kommentariyaga ID yozib ketasizlar, ikkita RP. Agar sizlar nominglardan mani nomimdan tushsa, hamma мужик lar layk va подписка bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishadi. Qani bo'lmasa, boshladik mumiyoni open case'ini. Xo'p, undan oldin, o'rtoqlar, biza 20 и 32 ming yuziga harakat qilib ko'rganmiz, lekin bermagan mumiyoni. Пропуск bilan. Bu mani nomimdan, obunachilarim nomidan. Mani nomimdan. Obunachilarimnikidan. Пропуск. Qani? Mani nomimdan. Obunachilarimnikidan. Obunachilarimning nomi. Yana manikidan, mayli, manikidan qilaylik buni. Chunki bitta sizlar, bitta man, mana bo'lib ketadi-da. Mumiyani ololmadik o'tkazib. Shu bitta mumiya bor xolos, olinmagan. Пропуск. Giraza, yana пропуск. Pulemyot, muqobil. Ikkita material oldik, yaxshi. Obunachilarim nomidan. Qani ketdi onasini inson, bersa berdi. No? Yomon emas, mani nomimdan. Obunachilarimnikidan. O, yaxshi, o'zi berdi obunachilar nomidan. Zo'r. Maniki obunachilarim nomidan, ya'ni mani nomimdan, obunachilarimnikidan. Xo'sh, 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 давай, давай, давай. Bera qol, berish kerak lekin. Mumiyani berish kerak. Mani nomimdan. Xo'sh, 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 xo'sh. Obunachilarimniki. O, yaxshi. Yo, bu meniki bo'lishi kerak, adashmasam. Da, bu mani nomimdan. Obunachilarimnikidan endi. Voy бля! Voy бля, mani nomim. Voy! Voy! Блядь, mumiya. Офигеть, o'tgan safar 30 nechi pul ham yeysiz sarflab olinmagan mumiya. Просто shokolad. Просто офигенный. Yaxshi, akkauntda qancha UC qoldi? Akkauntimizda. Yaxshi, easy. La, mumiyani qaranglar, o'rtoqlar, mana turishini qaranglar. If you run into trouble, just say my name. Akkauntda 17 500 UC bor ekan, o'rtoqlar. Mana bu mumiyani qaranglar. Yo-mayo. Qayerga kirib ketdi bu? Oxirgisi voh joningdan. Bo'ldi, o'rtoqlar. Bu akkauntda bizani qiladigan ishimiz qolmadi, o'rtoqlar. Onasini imsini. Bu 17 000 UC qolgan bo'lsa, 17 000 UC qolgan bo'lsa, 102 000 UC ga shu narsani oling deb akkaunt egalari ishonch topshirgandilar. Biza buni 85 000 UC ga oldik. Ya'ni Nurik UC ni omadini ko'ryapsizlarmi, o'rtoqlar? Sizlar ham tanlovda adashmanglar. Mana shunaqa omadli UC kerak bo'lsa, 17 000 UC cho'ntaklariga qoldi. Okamizani просто так. Sizlarga ham shunaqa UC kerak bo'lsa, omadli shaxsan Guash Nurik o'zi hisob beryapti obunachilarga. Ya'ni admin o'zimma aloqaga chiqinglar, o'rtoqlar. UZB nomerli PPni ham kontentini inshaalloh bosamiz. PPlardan tashlash esdan chiqmasin UZBga doir. Hammanglarga rahmat. Like bosib, qo'llab-quvvatlab streamga kiringlar. Titul mandan.